Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bizning bu yilgi fanimiz migratsiya va yer tuzish deb ataladi. Bu ikki qismdan iborat bo'lib, buning birinchi qismi migratsiya, ikkinchi qismi demak, yer tuzish modellardan iborat. Bu fanni migratsiya qismini dehqonchilik va migratsiya kadrasining professori Usmon Norqulov sizlar bilan birga olib boriladi. Demak, umumiy soatimiz faqat migratsiya modeli bo'yicha 34 soat leksiya va 34 soat amaliy mashg'ulotlardan iborat bo'ladi. Demak, o'quv jarayoni davomida biz sizlar bilan mana shu fanni o'zlashtirib olamiz va shu fanni o'zlashtirish uchun kerak bo'ladigan, demak, adabiyotlar, o'quv qo'llanmalari va tarqatma materiallar, prezentatsiyalar bilan sizlarni ta'minlab boramiz. Demak, bugungi mavzumiz migratsiya fanining maqsadi, vazifalari, ahamiyati va migratsiyaning turlari bo'yicha, demak, sizlarga migratsiyaning birinchi mavzusi bo'yicha ma'lumotlar yetib berishga harakat qilamiz. Hammamizga ma'lumki, migratsiya, demak, bu latincha so'zdan olingan bo'lib, migration yoki o'zlashtirish, yangilash degan ma'nolarni anglatadi. Demak, bu migratsiyani o'rganish uchun biz birinchi mavzuda asosan o'rganadigan, demak, qismlarimiz respublika migratsiyasining tarixi va hozirgi ahvoli, ikkinchi hukumat qarorlari negizida rivojlantirish istiqbollari, migratsiya fanining boshqa fanlar bilan bog'liqligi, qishloq xo'jalik migratsiyasining vazifalari, yaxshilash obyektlari va uslublari va ko'ra turlari haqida gaplashamiz. Demak, mana shu birinchi mavzuni ochishda asosan biz demak, avvalambor migratsiya so'zini hozir biz aytdik, bu yaxshilash yoki bo'lmasa o'zlashtirish degan ma'noni bildiradi. Demak, shundan kelib chiqqan holatda migratsiya fanining asosiy maqsadi, demak, toprog'ning noqulay sharoitlarini, jumladan suv, havo, oziqa, issiqlik tartiblarini tubdan yaxshilash, ularning unumdorligini doimo oshirib borish, xo'jalik, qishloq xo'jalik ekinlarini barqaror, mo'l, sifatli va arzon, demak, mahsulotlar yetishtirishdan iborat. Demak, mana shu maqsadga erishish uchun biz avvalambor migratsiya nimani beradi? Migratsiya nima bilan shug'ullanish kerak? Migratsiyaning asosiy vazifalari nima degan savollarga javob topishimiz kerak. Demak, migratsiya asosan sho'rlangan yerlarni, zaxlanishga va botqoqlanishga moyil yerlarni, eroziyaga uchragan yerlarni va boshqa tabiiy va antropogen zararlar oqibatida vujudga keladigan noqulay holatlarni bartaraf qilishga qaratilgan. Yerlarni himoya qilishni yaxshilash bilan birga, demak, ekinlarni sug'orish, sug'orish obyektlarini rivojlantirish, yangi yerlarni o'zlashtirish, boshqa migratsiya tadbirlar bilan birga, demak, dehqonchilik madaniyatini yuksaltirish, shuningdek qishloq xo'jaligi iqtisodini rivojlantirish asos bo'lib xizmat qiladi. Demak, migratsiya O'zbekiston Respublikasi va Markaziy Osiyoning boshqa mamlakatlar migratsiyasining asosiy vazifalari, demak, nimalardan iborat? Birinchi navbatda sug'orilayotgan yerlarni sho'rlanishi, botqoqlanishi, eroziyaga uchraganligi, toprog'ning zaharli moddalar bilan ifloslanishini oldini olishdan iborat. Demak, bunda nimalar ko'zda tutilyapti? Hammamizga ma'lumki, bizning respublikamizning sug'oriladigan yerlari hozirgi paytda 4 million 300 ming gektardan yuqoriroq, ko'proq bo'ladigan bo'lsa, mana shu sug'oriladigan yerlarimizning 50%ga yaqini turli darajada sho'rlangan yerlar hisoblanadi. Ma'lumki, sho'rlangan yerlarda dehqonchilik qilish, qishloq xo'jalik mahsulotlarini yetishtirish va ulardan barqaror hosil olish o'ziga xos xususiyatlarga, o'ziga xos bir texnologiyalar talab qiladigan
yaranlar hisoblanadi. Mana shu sho'rlangan yerlarimiz hammamizga ma'lumki, juda ko'p qismi, demak, Qoraqalpoq Respublikasida juda 90% yerlari sho'rlangan. Xorazmda ham xuddi shunday. Boshqa viloyatlarimizda, jumladan Buxoro viloyatida yangi o'zlashtirilgan Qashqadaryo viloyatining yangi o'zlashtirgan yerlarida, Surxondaryoning yangi o'zlashtirgan yerlarida, Jizzax, Sirdaryoning yangi o'zlashtirgan yerlarida sho'r yerlar juda keng tarqalgan. Bu yerlarimiz asosan mana shu o'tgan asrni 55-85 yillargacha bo'lgan davrda o'zlashtirilgan yerlar hisoblanadi. Bu sho'r yerlar demak toprağının tarkibida Onajisini tarkibida sho'r jinslar yoki bo'lmasa suvda erigan tuzlar juda ko'p uchraydi. Mana aynan o'sha tuzlar qishloq xo'jalik ekinlarini o'sishiga, rivojlanishiga va mo'l hosil berishiga har doim salbiy ta'sir ko'rsatib keladi. Demak, shu bilan birga sho'rlangan yerlardan tashqari bizda zaxlanishga va botqoqlanishga moyil juda ko'p yerlarimiz ham bor. Bunday yerlarimiz ham hozirgi paytda demak suvoriladigan yerlarni 35-40%gacha qismini tashkil qiladi. Sho'rlangan yerlar bilan barobar zaxlanish va botqoqlanish ham qishloq xo'jalik ekinlarini o'sishiga, rivojlanishiga va toprog'ning xossalariga, xususiyatlariga o'zini salbiy ta'sirini ko'rsatadi. Demak, shuningdek bizda umuman qishloq xo'jaligida foydalanilgan yerlarimizda va qaysi yer toifasidan bo'lishdan qat'iy nazar lanimkor yer bo'ladimi, o'rmon yerlari bo'ladimi yoki suvoriladigan yerlar bo'ladimi, u yerlarda ma'lum darajada demak toproqni eroziyaga chalinganliklarga yoki eroziya mavjud bo'lgan toproqlarimiz ham keng tarqalgan. Demak, mana bunday sharoitlarda ham biz meliorasiya tadbirlarini o'tkazishimiz, demak ularni har doim eroziyadan himoya qilishimiz zarur bo'ladi. Shuning bilan keyingi yillarda ayniqsa qishloq xo'jaligida kimyoni keng qo'llash natijasida toprog'ning zaharli moddalar bilan ifloslanish demak jarayonlari keta boshlagan. Demak, meliorasiyani asosiy vazifalaridan bittasi mana shu zaharli moddalar bilan ifloslanish darajalarini ham doim o'rganishimiz kerak. Demak, ularni zaharli moddalarning to'planishini oldini olishimiz kerak yoki ularga to'g'ridan-to'g'ri qarshi kurash choralarini qo'llashimiz kerak bo'ladi. Endi shu bilan birga demak meliorasiyani oldida turgan asosiy vazifalardan biri yangi yerlarni o'zlashtirish hisoblanadi. Hammamizga ma'lumki, mana shu o'tgan asrni demak oxirigacha bizda yangi yerlar ma'lum darajada o'zlashtirib kelindi. Bu yerlar demak hozirgi paytda aholini ko'payishi va qishloq xo'jalik mahsulotlariga bo'lgan talabni o'sib borishi demak natijasida bu yerlarimiz yildan yilga yetarli bo'lmay qolyapti. Har bir respublika aholisiga agar o'sha mavjud suvoriladigan maydonlarimiz bo'ladigan bo'lsak, bu o'rtacha 12 sotikdan to'g'ri kelib qoldi. Bu yildan yilga aholi sonini ko'payishi borishi bilan demak bizni yangi yerlarni o'zlashtirishga bo'lgan ehtiyojimiz oshib boradi. Endi yangi yerlarni o'zlashtirish hammamizga ma'lumki, bu juda ko'p demak turli tadbirlarni, juda katta mablag'larni, juda ko'p значит kerakli ishlarni amalga oshirishni talab qiladi. Lekin shunga qaramasdan mana keyingi yillarda hurmatli prezidentimizning tashabbusi bilan demak yangi yerlar keng miqyosda o'zlashtirib boshladi. Masalan, Forish tumanida o'zlashtirilgan yerlar yoki bo'lmasa Qashqadaryoda suvoriladigan chetidagi yerlarda hamda Chiroqchi tumanidagi yangi yerlarni o'zlashtirishi, Namangan viloyatida yangi o'zlashtirilgan yerlarni bunga misol keltirishimiz mumkin. Demak, shu bilan birga mahalliy joylarning iqlim sharoitini yaxshilash ham juda muhim masalalardan biri bo'lib qoldi. Hammamizga ma'lumki, mana shu 21 asrga kelib, butun yer shari bo'yicha global miqyosda iqlimning o'zgarishi sezilarli darajada kuzatila boshlayapti.
aynan iqlimnin salbiy tomonga o'zgarayotganligi hammamizni ko'z oldimizda demak ro'y berib turibdi. Masalan, Markaziy Osiyo mamlakatlarida oxirgi mana shu 50 yilning ichida hava haroratini 2-2,5 gradusga oshganligi, demak shamol faoliyatining kuchayganligi, shu bilan birga bizni yerlarimiz keskin kontinental iqlimda joylashganligimiz uchun bu keskin kontinentallik yana keskinlashganligi guvohimiz guvohi bo'lib turibmiz. Jumladan demak iqlimning o'zgarishi nafaqat yil davomida, mavsum, demak bir mavsumdan ikkinchi mavsum o'tish jarayonida, hattoki oy ichida, hattoki bir sutka davomida ham keskin o'zgarishlar ro'y berayotganligini hammamiz yaxshi bilamiz. Demak, bizning sharoitimizda mana shunday bir qishloq xo'jaligiga katta zarar keltiradigan shamol faoliyati yoki yozda bo'ladigan garimsellar, qurg'oqchiliklar, demak, juda keskin tus ola boshladi. Bu demak iqlimning salbiy tomonga o'zgarishi o'z navbatida qishloq xo'jalik ekinlarini yetishtirish, qishloq xo'jaligini ekinlarni o'sishi, rivojlanishi va ularni hosil berish jarayonlariga juda katta salbiy ta'sir ko'rsatadi boshladi. Demak, bizning meliorasiyamiz mana shu iqlimning o'zgarishiga har bir mintaqada, har bir sug'oriladigan maydonlar ichida o'ziga xos mikro iqlimlar vujudga keltirish. Demak, xuddi shunday joylarda vujudga keladigan shamol yo'nalishini, shamol beradigan salbiy oqibatlarni, garimsel ta'sirini, qurg'oqchilik ta'sirlarini yumshatish yoki ularni oldini olish choralarini ishlab chiqish va ularni ishlab chiqarishga joriy qilish ham meliorasiyaning asosiy vazifalaridan biri hisoblanadi. Shu bilan biz birdiga demak meliorasiya sel oqimlari, ko'chma qumliklar hamda yerni ko'chishi, surilishi ga qarshi kurash choralarini ham qo'llash kerak. Hammamizga ma'lumki, mana shu sel oqimi bizni respublikamizga juda keng tarqalgan. Masalan, Farg'ona vodiysida, Samarqand viloyatida, demak, Jizzax viloyatida, Toshkent viloyatida mana shunday seldor hududlar juda keng tarqalgan. Bu sel oqimi hammamizga ma'lumki, bu o'sha qisqa muddatda juda tez jala quyish natijasida vujudga keladigan juda katta suv oqimi. Bu qishloq xo'jaligiga nihoyatda ko'p katta zarar yetkazadi. Demak, biz bu yerda meliorasiya usullarini, metodlarini qo'llagan holda sel oqimini kamaytirishimiz kerak. Yoki bo'lmasa ularni yo'nalishlarini o'zgartirishimiz kerak. Mumkin qadar sel suvlardan qayta foydalanish ishlarini yo'lga qo'yishimiz kerak. Shu bilan biz birga bizning respublikamizda juda katta qismida 25-30 million gektar yerda ko'chma qumliklar mavjud. Demak, mana shu qumliklarning ichida har yili doim o'zgarib turadigan shamol ta'sirida vujudga keladigan demak ko'chma qumliklar mavjud. O'sha ko'chma qumliklar demak ayrim yillarda o'zining faoliyatini juda kengaytirib bizni sug'oriladigan yerlarga demak o'zini salbiy ta'sirlarini ko'rsatib turadi. Mana bunda ham biz juda ko'p ishlarni amalga oshirishimiz kerak bo'ladi. Shu bilan birga mana bizda demak tog', tog'oldi mintaqalarimizda demak yerni ko'chishi, yerni surilishi degan jarayonlar ham paydo bo'lib turibdi. Demak, hammamizga ma'lumki biz o'sha tog' oldi mintaqalarida, tog' va adir mintaqalarida demak asosiy yaylovlarimiz mavjud. Tabiiy yaylovlardan biz chorvani oziqlantirishda keng foydalanamiz. Shu bilan birga demak u yerlarda biz qanchadan qancha dam olish maskanlarimiz yoki bo'lmasa aholi punktlarimiz joylashgan. Bunday yerlarda demak o'sha yerni ko'chishi, surilishlarini oldini olish va ularga qarshi kurashish ham meliorasiyaning vazifalaridan biri hisoblanadi. Endi keyingi asosiy vazifalarni bittasi demak yer usti suvlarini tartibga tushirish. Hammamizga ma'lumki, bizning respublikamiz demak suv resurslari bilan juda kam ta'minlangan mamlakatlar qatoriga kiradi.
Umuman bizde suga bo'lgan talabimizda agar 100% deb oladigan bo'lsak, respublikadan bor yo'g'i yillar bo'yicha, demak 10-18%gacha biz o'zimizni o'zimiz suv bilan ta'minlaymiz. Qolgan suvlar asosan bizga qo'shni mamlakatlardan transchegaraviy daryolar orqali yetkazib yoki kirib keladi. Demak, mana shu yer usti suvlarini tartibga tushirish uchun bizning respublikamizda hozirgacha 60 dan ko'proq turli kattalikda suv omborlari mavjud. Bu suv omborlarining asosiy vazifalari mana shu sug'oriladigan yerlarda suv bilan ta'minlash, aholini suv bilan ta'minlash, sanoatni suv bilan ta'minlash va baliqchilik yoki bo'lmasa boshqa sohalar uchun ham suvni yetkazib berish uchun xizmat qiladigan obyektlar hisoblanadi. Endi mana shu yerda biz bitta narsani aytishimiz kerakki, mana shu keyingi paytlarda butun O'rta Osiyo mintaqalarida suv oqimlarida keskin o'zgarish bo'la boshladi. Masalan, qo'shni Tojikiston va Qirg'iziston respublikalarida ular asosan suvni yozda o'simliklar o'sadigan paytida suvni o'zlarini suv omborlarida to'plash maqsad qilib qo'yilgan. Bizda aksincha, demak biz asosan suvni qishloq xo'jalik ekinlarini yetishtirish uchun yoz faslida ekinlarni o'suv davrida ishlatishga mo'ljallangan, demak ishlarimiz. Mana shundan kelib chiqqan holatda mana keyingi paytlarda biz Yozyovonda va Sardobada mana shu qishda oqib ketadigan suvlarni demak to'xtatib qolib, o'sha yerlarda ushlab va o'suv davrida ekinlarni suv bilan ta'minlashga mo'ljallangan suv omborlari edi. Endi mana shu yer usti suvlari ham juda katta muammolar bor. Nafaqat mamlakatlar o'rtasida, umuman mana shu iqlimni o'zgarish munosabati bilan bizda Tyanshan va Pamir tog' tizmalaridagi muzliklarni yildan yilga kamayib borayotgan degan. Hozirgi paytda xalqaro tashkilotlarning hisob-kitoblari bo'yicha, demak bizdagi muzliklar mana shu oxirgi 30-40 yil ichida demak 25-30%gacha qisqarganligi ma'lum. Endi shu bilan biz birga meliorasiyani yana oldida turgan bitta vazifa yer osti suvlarini ham rostlashimiz kerak. Yer osti suvlari nima edi? Yer osti suvlarida mavjud bo'lgan, demak, sizot suvlari, bosimli yer osti suvlari, yoki bo'lmasa bosimsiz yer osti suvlari, artizan suvlari, bu suvlarni ham biz tartibga tushirishimiz kerak. Masalan, sizot suvlari yer yuzasiga juda yaqinlashganda toprog'imizni botqonlantirib qo'yishi yoki sho'rlanib qo'yishi hammamizga ma'lum. Demak, tushuk suvlar bo'ladigan bo'lsa, bu suvlarni biz ekinlarni sug'orishda foydalanishimiz kerak. Qanday demak, foydalanish bu meliorasiya o'z yechimlarida ko'rsatib beradi. Demak, shu bilan birga yer osti suvlarini doimo tartibga tushirish uchun bizda juda ko'p kollektor zavod tarmoqlari barpo qilingan. Mana shu kollektor zavod tarmoqlarining asosiy vazifasi, demak, o'sha sug'oriladigan yerlarda yer osti sizot suvlarini tartibga tushirib turishdan iborat. Yer usti va yer osti suvlaridan demak maqsadli foydalanish uchun meliorasiya juda ko'p o'ziga xos, o'ziga mos bo'lgan tadbirlar ishlab chiqilgan. Masalan, yangi sug'orish usullari, hozirgi paytda juda keng qo'llanadigan tomchilatib sug'orishlarimiz, yoki bo'lmasa pulsar usulida sug'orishlarimiz, yoki bo'lmasa yer ustidan sug'orishni texnika va texnologiyalari yoki yomg'irlatib sug'orish usullari mana shular jumlasidandir. Demak, bundan tashqari yana millarasi qo'shimcha suv manbalarini topish, masalan, oqova suvlarimiz, chiqindi suvlardan foydalanish ham demak, hozirgi paytda dorzoq masalalardan biriga aylanib qolgan. Oqova suvi bu nima edi? Oqova suvlari bular asosan mana shu ekinlarni sug'orishda chiqadigan oqovalar yoki bo'lmasa kollektor zavod tarmoqlaridan chiqib ketadigan suvlar. Demak, asosan mana shu oqova suvlarini tashkil qiladi. Bular ham bizning respublikamizda kattagina zaxiralari mavjud. Endi shu bilan birga chiqindi suvlarimiz ham bor. Chiqindi suvlarimiz masalan mana bir marta foydalangan suvlar, deylik mana shahardan chiqadigan oqova suvlari yoki qandaydir sanoat obyektlaridan chiqadigan suvlar. Biz ularni ham tozalab, texnik tozalagan holatda qayta ishlatishimiz, aynan qishloq xo'jaligidagi ekinlarni sug'orishda demak ishlatishimiz maqsadga muvofiq bo'ladi.
Şurada yana bir tane sana aytib ketishimiz kerak ki, mana bu meliorasiya obyektlarida demak iqlim meliorasiyasi, toprak meliorasiyasi, gidrogeologik şaraitler meliorasiyasi, gidrologiya şaraitler meliorasiyasi, demak bular hozir qismini aytib o'tdik biz. Lekin mana bu har bittasiga qanday bir qisqa izoh beradigan bo'lsak, ana iqlim meliorasiyasi nimalar ko'zda tutiladi? Demak iqlim meliorasiyasi mana shu savollardagi yerlarda o'ziga xos mikro iqlimlar vujudga keltirish uchun eng avvalambor o'sha ehotazorlar barpo qilish. Ehotazorlar mana shu past bo'yli demak butalardan va o'rta bo'yli demak daraxtlardan, baland bo'yli daraxtlardan tashkil topgan demak daraxtlar majmuasi. Ular demak qayerlarga ekilish kerak? Birinchi navbatda demak bular o'sha suvariladigan dalalarning chetlarida shu bilan birga suvariladigan maydonlarda ichki yo'llarida suvar tarmoqlari bo'ylab masalan shoharliqlar bo'ladimi yoki masalan almashlab ekish massivlar bo'yicha taqsimlash kanallari bo'ladimi yoki magistral kanallar bo'ladimi ularni har qaysini chetida o'sha ehotazorlar barpo qilinishi kerak. Yo'llarimizda albatta bo'lish kerak. Demak, ikki qatordan tortib to 6-8 qatorgacha masofani egallaydigan holatda bo'lgandagina o'sha suvariladigan maydonlarda ichida o'ziga xos iqlim vujudga keladi. Mana hozirgi paytda biz hozir aytib o'tdik, global iqlimni o'zgarishida, aynan havo haroratining o'sib borishida, demak o'sha ehotazorlarning ahamiyati juda ham katta hisoblanadi. Shu bilan birga suvariladigan maydonlarning ichida biz suvarishlarni to'g'ri tashkil qilishimiz kerak. Masalan, egatlab sug'orishga nisbatan yomg'irlatib sug'orishni qo'llaydigan bo'lsak, o'sha dalada o'ziga xos mikro iqlim vujudga keladi. Bu demak, o'sha daladagi havo haroratining pasayishiga, uning nisbiy namligini ko'tarilishiga olib keladi. Oqibatda o'sha qishloq xo'jalik ekinlarining o'sishi, rivojlanishi, yoki bo'lmasa gullarning changlanishi, fotosintez jarayonlari, transpiratsiya jarayonlari mutadil ketishi ilmiy ishlarda o'z isbotini topgan. Endi toprak meliorasiyasi ham qisqa gapiradigan bo'lsak, hammamizga ma'lumki, sho'rlangan yerlarimizni doimo biz o'z nazoratimizda ishlab turmaydigan bo'lsak, qayta sho'rlanish jarayonlari ro'y berishi juda ko'p isbot bo'lgan. Shu bilan birga nafaqat sho'rlangan yerlar ham sho'rlangan, ham sezotlar yaqin bo'lgan, ham toprağının tarkibida juda qattiq qatlami bo'lgan gipsli, karbonatlı, yoki bo'lmasa og'ir gil qatlamlar mavjud. Bular demak toprağının havo rejimiga, demak suv rejimiga, oziqa rejimiga va o'simliklarning ildizini tarqalishiga o'zini salbiy ta'sirini ko'rsatib turadi. Mana bunday yerlarni ham biz meliorasiya qilishimiz kerak va bularni har doim meliorativ nazoratda bo'lish kerak. Shu joyda yana bitta narsani aytib ketishimiz kerakki, biz endi o'zlashtirgan yerlarimiz asosan qum, qumoq va toshloq yerlardan iborat bo'ladi. Bu yerlarni o'zlashtirish va ulardan foydalanish o'ziga xos xususiyatlari bor. Demak, unday joylarda ekinlarni joylashtirish, unday joylarda demak suvarish tarmoqlarini joylashtirish, ekinlarni suvarish tartiblarini belgilash muhim masala hisoblanadi. Demak, bu yerlarda shunday bir ilmiy asoslangan demak metodlar va usullar asosida demak yerdan biz uzluksiz foydalanishni tashkil qilib turishimiz kerak. Gidrologik sharoitlar demak bu asosan shu suvlarni tartibga tushirish hisoblanadi. Endi suvlarni tartibga tushirish bizda hozir aytganimizdek, hozir olmishdan ko'ra ko'proq suv omborlari vujudga kelgan, ular muvaffaqiyat bilan ishlab kelyapti. Lekin bizni respublikamizda yana bitta juda muhim suv zaxiralari bor. Bu asosan kichik soylarimiz, kichik daryochalarimiz va mavjud yer osti suvlarimiz. Mana bularni tartibga tushirishimiz kerak bo'ladi. Chunki suv yildan yilga yetishmovchiligi
devam etyapti. Bundan keyin yana ham muammolar kelib chiqaveradi. Biz her bir yer üstü sularını tartibga tushirishimiz kerak ve ondan hosil olishda samarali ishlatish yo'llarini qidirib topishimiz kerak bo'ladi. Endi yuqorida keltirilgan o'sha obyektlarni amalga oshirish uchun meliorasiyaning bir qancha turlari bor. Masalan, gidrotexnik meliorasiya, suv xo'jalik meliorasiyasi, agro meliorasiya, demak mexanik meliorasiya, kimyoviy meliorasiya, biologik meliorasiya va fito meliorasiya degan demak turlari mavjud. Bularni har qaysini o'zini alohida alohida yana vazifalari bor. Masalan, gidrotexnik meliorasiya bu nima bilan shug'ullanadi? Uning vazifasi nima? Demak, gidrotexnik meliorasiya o'zining nomidan kelib turibdi-ki, bu demak suv xo'jalik obyektlarini loyihalashtirish kerak, qurish kerak va ularni demak samarali ishlashini tashkil qiladigan yo'nalish hisoblanadi. Masalan, hozir suv ombori qurilishi kerak bo'ladigan bo'lsa, yoki kanallar qurilishi kerak bo'ladigan bo'lsa, yoki masalan boshqa suv obyektlari qurilishi kerak bo'lsa, demak asosan mana shu meliorasiya turi demak bunda o'zini yordamini beradi. Endi suv xo'jalik meliorasiyasi nima qiladi? Suv xo'jalik meliorasiyasi endi har bir suvga bo'lgan talab demak eng quyi bo'g'undan tashlanma tomorqalar deylik, fermerlar deylik yoki klasterlar deylik. Mana shulardan boshlab to suv omborigacha yoki bo'lmasa daryo o'zanlarigacha bo'lgan butun suvni boshqarib turadigan asosiy yo'nalish. Demak bunu nima qiladi? O'sha kanallarda qancha suv olish kerak? Qaysi paytda olish kerak? Qaysi ekinga qachon yetkazib berish kerak? Va 1 gektar maydonga demak, g'o'za maydoni bo'ladimi? Kuzgi bug'doy maydoni bo'ladimi? Sabzavotlar bo'ladimi? Ularga demak, 1 gektariga qancha suv berish kerak? Qaysi muddatda berish kerak? Va nechi metr kub berish kerak? Ularni hammasini hisob-kitobini chiqaradi va ularni shu suvdan foydalanishni tashkil qilib turadigan asosiy yo'nalish. Endi bu hammamizga ma'lumki, bu bo'yicha demak, respublikamizda juda katta meliorasiya tashkilotlari bor. Demak, bular mana shu ikkita ishlarni asosan tashkil beradigan boshqaruvchi, bosh boshqaruvchi, demak, suv xo'jalik vazirligi hisoblanadi. Endi mana bu yerda agrotexnik meliorasiya kelib turdi. Bu agrotexnik meliorasiya ko'proq qishloq xo'jaligida jumladan, demak, har bir sug'oriladigan maydonlarda o'tkazilgan agromeliorativ tadbirlar. Bu jumladan masalan o'sha yerga shu berishlar, yoki bo'lmasa sho'r yuvishlar, yoki yerni tekislash, demak yerlarni chuqur yumshatish, almashlab ekishlarni joriy qilish, demak almashlab ekishlar bilan birgalikda demak u yerda ekinlarni navbat bilan joylashtirish, demak bularning hammasi agrotexnik meliorasiyada keng amalga oshiriladi. Endi mexanik meliorasiyachi, mexanik meliorasiya demak yerga aynan mexanik usullarda ta'sir ko'rsatish. Masalan, ko'chib beradigan qumlarni zichlash yoki bo'lsa yerlarni mana o'zanlar yoki musvoladigan yerga yaqin joylashgan demak toshlar to'planib qolgan joylarda toshlardan tozalash, betonlardan, turli chiqindilardan tozalash yoki bo'lsa mana shu mexanik usullarda demak yerlarga har xil ishlovlar berish nazarda tutiladi. Demak, kimyoviy meliorasiya yerga yoki qishloq xo'jaligida foydalanilgan yerlarimizga kimyoviy meliorasiyalar qo'llash. Bu deylik, mana hozir biz juda ko'p har xil kimyoviy o'g'itlarni ishlatyapmiz. Shu bilan birga to'proqning strukturasini yaxshilaydigan polimerlar ishlatyapmiz. Yoki bo'lmasa to'proq strukturasini yaxshilaydigan moddalarni ishlata boshladik. Shu bilan birga hozir hammamizga ma'lumki, Orol bo'yida ko'chma qumlarni mustahkamlash uchun demak turli kimyoviy birikmalar yordamida to'proqning ustki qismini demak ko'chishini oldini olish uchun kimyoviy meliorasiyadan keng foydalanib kelyapmiz. Endi biologiya meliorasiyachi, biologiya meliorasiya asosan to'proqni biologik usullar bilan yaxshilash ko'zda tutiladi. Masalan, yerga organik o'g'itlar solish, biogumus bo'ladimi yoki bo'lmasa
going bo'ladi mı? Yoki bo'lsa har xil sanoat chiqindilari, masalan, lignin bo'ladi mı? Yoki bo'lsa hozir qayta ishlash tashkilotlari ko'payib ketdi. Ulardan chiqayotgan qishloq xo'jalik chiqindilaridan foydalanish, toprog'ning meliorativ holatini yaxshilashda biologik meliorasiya ham juda keng qo'llaniladi. Biologik meliorasiyaning asosiy vazifalari nimalardan iborat? Demak, bunda mana organik moddalar solish, go'ng, lignin, maydalangan g'o'zapoya, somon bo'ladimi? Yoki bo'lsa boshqa organik chiqindilarni, shu bilan birga mikrobiologik o'g'itlarni, demak, yerga solish. Bu mana shu moddalarni biz agar qo'llaydigan bo'lsak, toprakta turli biologik jarayonlar jadal kechadi va u biologik jarayonlar natijasida torboq strukturasi yaxshilanadi. Toprakning demak suv o'tkazuvchanligi, toprakning strukturasi, toprakning demak unumdorlik qatlamini meliorativ holati yaxshilanib boradi va oxir oqibatda bularning har biri birgalikda demak o'simliklarning o'sishi, rivojlanishi va mo'l hosil berishga xizmat qiladi. Demak, eng muhimi mana shu biologik meliorasiya natijasida demak toprakning suv sig'imi oshib borishi natijasida ekinlarga beriladigan suv ancha kamayadi. Hozirgi paytda hisob kitoblarga qaraganda mana bu demak eng kami bilan 15% bo'lmasa 30% gacha demak suvni iqtisod berish imkoniyatlari bor. Keyingi meliorasiyaning demak turlaridan bittasi fitomeliorasiya hisoblanadi. Fito demak o'simlik, meliorasiya demak o'simliklar ishtirokida yerlarni meliorativ holatini yaxshilash. Bunda demak eng yaxshi fitomeliorasiyadan bittasi bu beda ekini hisoblanadi. Beda ekini hammamizga ma'lumki, bu juda ko'p yillik o'simlik, ildizi o'ta taraqqiy etgan. Demak, yerda o'sish rivojlanishi davomida juda ko'p miqdorda havodagi erkin azotni to'playdi. Demak, ildizi baquvvat va chuqurga ketganligi uchun demak toprakni chuqur qatlamlarga joy bo'lgan qismini strukturasini yaxshilaydi, zichligini kamaytiradi va eng muhim toprakning namlik sig'imini oshirib boradi. Va sezon suvlariga yetib borgandagi sezon suvlarini foydalanib biologik drenaj vazifasini ham bajaradi. Yoki sezon suvlar sathini doimo pasaytirib turadi. Natijada demak sezon suvlaridan keladigan tuzlarning miqdori kamayib boradi. Endi shu bilan birga demak tuz ta'siriga chidamli ekinlarni ekish ham fitomeliorasiyaga kiradi. Masalan, bizni demak dehqonchiligimizda hozirgi paytda nisbatan ancha kam ekiladi. Bu demak soryalar, soryaning hamma turi tuz ta'siriga o'ta chidamli ekinlar hisoblanadi. Va shu bilan birga kungaboqar, lavlaga, osh lavlaga ayniqsa chorvada ishlatiladigan demak yem xashak lavlaglari tuz ta'siriga o'ta chidamli ekinlar hisoblanadi. Demak biz mana shu sho'rlanib ketgan yerlarimizga, ayniqsa o'rtacha sho'rlangan yerlarimizda mana shu sho'rga chidamli ekinlarni ekib kerakli yuqori hosil olish imkoniyatlarimiz bor. Endi shu bilan birga toprakning ustki qatlamlarida juda tez o'sadigan va yerni tez qoplab qoladigan o'simliklarni ekib ham demak toprakda tuz to'planishini oldini olishimiz mumkin. Masalan, mana g'alla ekinlari mana hozirgi paytda biz bug'doyga juda ko'p maydon ajratyapmiz. Mana shu bug'doyni bizga juda ko'p ahamiyati bor. Mana shu jumladan uni meliorativ ahamiyati ham bor. Ma'lumki, bug'doy juda qisqa muddatda unib chiqadi va yerni qoplab qoladi. Natijada, demak, toprakning sathidan bug'lanish kamayadi. Va shu fizik bug'lanishni kamayishi hisobiga toprakdan tuzlarning ko'tarilishini oldi olinadi va toprakimizda demak qo'shimcha tuzlarni vujudga kelishi bo'lmaydi. A bular o'z navbatida sho'r yuvishga ketadigan suvlarni kamaytirishga olib keladi. Fitomeliorasiya bu nisbatan yangi yo'nalish hisoblanadi. Bu hozir yuqorida ham aytib o'tdik. Masalan, mana Orol dengizining qurigan qismida
hozirgi paytda meliorasiya, fitomeliorasiya tadbirlari o'tkazilyapti. Bu yerda million gektardan ko'proq yerga hozir mana shu tuz ta'siriga chidamli, qurg'oqchilikka chidamli, shamol ta'siriga chidamli bo'lgan ekin o'simlik turlari, jumladan saksovul, qandim, yulg'un o'simliklari keng ekilib kelyapti. Bular demak, mana shu fitomeliorasiya usulining natijalari hisoblanadi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sizga savollar bo'ladigan bo'lsa, marhamat, bemalol mana universitetning adresi, kadramizda adreslari, telefon nomerlari bor. Mana shularga telefon qilib, savollarga javob olishlaringiz mumkin. Rahmat.